Yani quyidagi ikkita misolni ko'rib chiqamiz. Birinchisi 2019 yil kombinatorika bo'limidan 4-chi misol. 6 ta to'g'ri chiziq tekisligini ko'pi bilan nechta qismga ajratadi? Yani quyidagi formuladan foydalanamiz. N ta to'g'ri chiziq tekisligini ko'pi bilan kombinatsiya n elementdan 0 tadan qo'shib kombinatsiya element n elementdan 1 tadan qo'shib kombinatsiya n elementdan 2 tadan mana buncha qismga ajratadi. Mana bu formuladan foydalanamiz. Biz qarayotgan holda n 6 ga teng. Demak n 6 ga teng. Qolda katta n ni topishimiz mumkin. Kombinatsiya 6 elementdan 0 tadan, 6 elementdan 1 tadan, 6 elementdan 2 tadan. Hisoblab qo'yamiz. Bu 1 ga teng. 6 elementdan 1 tadan bu 6 ga teng. 6 elementdan 2 tadan 6 faktorial taqsim 6 minus 2 4 faktorial ko'paytirib 2 faktorial. Bu ikkalasi 7 ga teng. Qo'shib buni hisoblaymiz. 6 faktorial bilan 4 faktorialni qisqartirsak 5 ko'paytirib 6 qoladi. 2 ga bo'lsak 3 qoladi. Ya'ni 15 ga teng ekan. Qo'shib 15 teng 22. Shunday qilib javob 22 ta ekan. Demak, 6 ta to'g'ri chiziq tekisligini ko'pi bilan 22 ta qismga ajratiladi. Xo'p, ikkinchi masalaga o'tamiz. Bizga bu yerda 4 ga 8 mana bu to'rt burchak berilgan. U kichkina kvadratchalarga ajratilgan. Nechta kvadratcha? 32 ta kichik kvadratchalarga ajratilgan. A3 dan B3 ga kelmoqchimiz. Qisqa yo'llar soni nechta? Nechta qisqa yo'l bilan, eng qisqa yo'l bilan kelishimiz mumkin? Masalan, mana bu yerda bitta qisqa yo'l keltirilgan. Masalan, yuqoriga 1-1lik yurdik, 2-1lik bu yoqqa, ya'ni 1-1lik. Mana 1, 2, 3, 4 birlik o'ngga, 1-1lik yuqoriga, ya'ni 2-1lik o'ngga. Bir-birlik yuqoriga. Masalan, to'g'ri kelib mana burchakka kelib kelsak ham bo'laradi. Demak, eng qisqa yo'llar juda ham ko'p. Bu yerda aniqrog'i eng qisqa yo'llar. Eng qisqa yo'llar sonini topamiz. Hammasi bo'lib nechta bo'ladi eng qisqa yo'llar soni? Endi shuni topamiz. Va buning uchun biz quyidagicha mulohaza yuritamiz. B nuqtaga kelish uchun orqaga qaytmaslik kerak. Demak, yuqoriga chiqib turib, yana orqaga qaytmaslik kerak eng qisqa bo'lish uchun. Yoki bo'lmasa, o'ngga yurgandan keyin chapga yurmaslik kerak. Yuqoriga yurish uchun hammasi bo'lib necha marta, necha birlik yuqoriga yurish kerak? 1, 2, 3, 4. Umuman 4 birlik yuqoriga yurish kerak B nuqtaga kelish uchun. Demak, 4 ta biz mana bu yo'nalishni tanlashimiz kerak. Bundan tashqari yana 10 ga necha marta yurishimiz kerak? Bu yerda 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ta. Demak 8 ta 10 ga strelka bo'lish kerak. 8 marta biz mana buni tanlashimiz kerak. 2 va hokazo. Mana 8. Mana bu yerda 4 ta. Hammasi bo'lib nechta? Hammasi bo'lib endi 4 qo'shib 8 12 ta. Ana endi biz o'rinlashtirish masalasiga keldik. Mana bu yerda bir xil elementlar bo'lgan hol, bir xil elementlar bo'lganda ularni o'rinlashtirishlar soni nechta bo'ladi? Mana shuni topamiz. O'rinlashtirishlar soni, demak 12 faktorial taqsim 4 faktorial ko'paytiruv 8 faktorial. Shuni hisoblab qo'yish qoldi xolos. Teng 8 faktorial bilan 12 faktorialni qisqartirsak bu yerda 9, 10, 11, 12 qoladi. 4 faktorial degani 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 4. 3 ko'ra 4 12. 2 bilan 10 ni qisqartirsak 5 qoladi. 9 ko'ra 5 45. Ko'paytiramiz 11 ga. 11 ga ko'paytirsak 45, yana 45.
5, 9, 4. Demek 495. Demek A noktadan B noktaya geliş için en kısa yollar sonu 495 deyken. Cevap 495.